Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli Umidjon o'z kanalini kuzatuvchilari. Do'stlar, mana So'xdagi ishimiz, xudo xolasa, mana fasadga водостойка gipsokartonni qotiryapmiz. Xudo xolasa, keyingi videolarimizda, do'stlar, xudo xolasa, mana shu travertin bo'ladi. Travertin fasonimiz 3D formatda. So'xga mana ko'rishlar mumkin. Real taksi degan mana. Do'stlar, mana shu videomiz keng tarqalishi uchun bittadan like, bittadan подписка tugmachasini bosib qo'ysa degan umiddamiz. So'xda qanday tunuka fon, gipsokarton, travertin, tom yopish xizmatlari bo'lsa, do'stlar, ekrandagi nomerga aloqa chiqaverasizlar. Qo'limizdan kelganicha chiroyli qilib chiqarib berishga harakat qilamiz. Xo'sh, bu So'xni qaysi, endi qaysi nimasini bilmadik-ku, shu Jarayon mahallasi ekan, bu Jarayon mahallasi ekan. Do'stlar, mana bu yerda ko'proq shu yomg'ir bo'lar ekan, mana tog', mana ro'parangizda tog'lar turibdi. Bu yerda ko'proq shu yomg'ir yog'ib turar ekan o'zimizga nisbatan ko'ra. E'tiborlaring uchun rahmat.